Kingston. Nej, satte jag. Ko'rsatkich pointer yordamida massiv array elementlarni ikki barobarga oshiradigan va ularning yig'indisini hisoblaydigan dastur yozing. Tovushlarni Два полумрак. beshinchi bo'ldi. Berilgan satrdagi har bir ulu harfning sonini alohida hisoblaydigan. Tovushlarni Tovushlarni Hocamlar. 14-bilet. Rekursiya yordamida fenomenning ketma-ketligining eng-chi harfini topadigan dastur yozing. Shunlarni savol. Mahmudjon Dubarboy. 7-bilet 5 ta talabaning ismini yosh saqlovchi ishtirok tuzing va eng yuqori bahoga ega talabani shularni savol. Savol shunlarmi? Demak, soat 9:55 o'yindan o'rtaga Hasan. topshiramiz, imtihonlar